assalomu alaykum hurmatli do'stlar 5 kunlik skidkani e'lon qilamiz va katta katta yangi guldagi gilamlarimiz kelgan ularning skidkasini ko'rsatib o'tamiz manzil mana do'stlar banner ko'ryapsizlar o'rikzordan kelganda banneriz yaxshilab skrinshot qo'yinglar mana banner bannerzda kelganda as kiriladi grand Plaza mebel do'konini podvalda joylashgan yuringlar sizlarga skidkani zo'rni ko'rsataman va do'stlar tekinga gilam e'lon qilganmiz layke podpiskani bosib kommentariya chiroyli yozganlarga biz like, but, bosh, tekin gilam beramiz deganman shuning uchun do'stlar layk podpiskani bosamiz kommentariyani yozamiz tekin gilam sohibi bo'linglar chetda yurgan baxtimiz sog' omon bo'lsin hammani xudo xolisa rozi qilib chiroyli narxlarda gilamlarni qilib beramiz havo lanch qilyapti lekin kunlar isidi. hozir odamlarda pul yo'q an nima deydi hamma hozir <laughs> ekin tekinga ko'proq xarajat qilyapti bozorda savdo yo'qda shuning uchun do'stlar <laughs> biza sizlar <laughs> qulay narxda gilamlarni skidka qilib yanada arzon qilib sotamiz xalq uchun faqat xalq uchun elbek aka katta gramlar skidka qilib yubordikmi endi bu safar assalomu alaykum har hafta yangilik bo'ladi bizda charchamayapsizmi kayfiyatlar yaxshimi mana qani uni qan mana taaylik bo'lmasa <midi> kerak xudo xohlasa nima <midi> gapr gap yangilik ko'p assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz obunachilar toshkent bozori xurshid abzor tiktok instagram va qadri qaddi va qadri baland aziz musofirdaki birodarlarimiz hammanglarga salom umringlar uzoq bo'lsin kam bo'lmanglar mana bu hafta ham yangi skidkalarimizni boshlaganmiz har hafta to'rt kun qo'yyotgandi bu gal besh kun qo'yamiz chorshanba payshanba jumashanba yakshanba kuni чтобы odamlar ulgursin degan maqsadda e yangiliklarimiz ko'p mana rozigrishimizga xudo xohlasa 18 o'n sakkiz kun qoldi shoshilinglar <laughs> yigirmata e дuховкa qo'yilgan keyin beshta işte, пылисос beshta işte, mikrоволновka uchta kir yuvish mashinasi ikkita televizor ikkita mana bu xitoy xitoy mebeli kuhniy mebel bitta mana pinal... bu nima deydi Chiqib penal. Penal ikkita spalni qo'yilgan bu o'yinimiz shartlari kelib gilam xarid qilasizlar va telefon raqam qoldirasizlar o'sha şe... qoldirgan telefon raqaminglar latartoga solib o'ynaladi hmm. oddiy e... aylantirib tortiladi O'zingizlar uziyle... masalan, o'zingizlar uziyle... ta... taklif qilamiz o'zingizlar uziyle... kelib kirlip... ishtirok etasizlar tortib o'zingizlar uziyle... nima qilasizlar bizlar şe... o'sha o'yinni olib boramiz omad chiqqanga kenge... yutuq sovrindori bo'ladi kommentariyachilarga endi kommentariyachi o'tgan gal va'da qilganimizdek mana hozir aniqlashtiramiz mana bu gilamni eng chiroyli kommentariya qoldirgan insonga mana bu qalin gilamni va'da qilgandik mana hozir xurshid aniqlashtiradi yutuq sovrin egasini yut hozir aniqlab beradi mana mana shu gilam qalin ancha qalin ekan qalin gilam mana qalin bemalol qalin chetlari kosha shokuldali gilam qani qaysi kanaldian kimga chiqsa ham xafa bo'lmanglar o'sha insonni duo qilinglar chin yurakdan tabriklaydi ha xurshida obzor yoki haligi toshkent bozor toshkent bozoridan toshkent bozorida aktivroq ko'proq bo'lyaptida us obzorda ko'pchilik moshina tomosha qilyaptimida bilmadim <laughs> <laughs> endi moshina tomosha qilyapti asosan toshkent bozorida asosan ayollar ko'proq sh mana shu temada yuradiganlari moshina mana mana shu gilamni xudo xohlasa aniqlashtiramiz telefoningni olgin qani yo bismillah buni yig'amizda aniqlashtiramiz qani qanisu toshkent bozoriga kirgin toshkent bozor do'stlar obuna bo'lib qo'yinglar faqat chiroyli kommentariy yozgan odamga bergin o'zimi так hmm. o'n mingga yaqin prosmotr bo'libdiuch <Sessizlik> te yuz yetmish ikkita kommentariy bo'libdi shu videoni ko'rib niyat qilib duo qilib yaxshi so'zlar yozib havas qilgan ko'ngli olloh deb hammaga yaxshilik tilaydigan insonlarni hammani yaxshi niyatlarini alloh dargohiga qabul qilsin mukofotlasin ijobat qilsin amin mana shu qarang mana shu videoni pastiga o'n to'rtta layk like. biza emas do'stlar qaranglar mana shu videoni tagiga o'n to'rtta layk like yig'ibdi qolganlari layk like kam ekan mana ko'pchilikka manzur kelibdi do'stlar mana shu birinchidagini bir berib ber nima deysiz besh kun oldin yozgan ekan mana eng ko'p like mana shu o'n to'rtta ana farqi yo'q uni ne... aka men misol uchun obunachilar xafa ha? bo'lmaslik kerakda mana mana shuni belgilab qo'ya qolaylik bo'lmasa nimaga desangiz man o'n to'rtta layk yig'gan misol uchun o'ylashlaring mumkin o'zlaring layk yig'dirib unaqa emas do'stlar menga misol uchun umuman qizig'i yo'q kim oladi nima qiladi arzimagan narsaga men yolg'on aralashtirib gunohkor bo'lishni xohlamayman o'shaning uchun do'stlar elbik aka qarang chiroyli yozibdida shu videoni ko'rib niyat qilib duo qilib yaxshi so'zlar yozib havas qilgan ko'ngilli olloh deb hammaga yaxshilik tilaydigan insonlarni hammani yaxshi niyatlarini olloh dargohga qabul qilsin mukofotlasin ijobat qilsin amin debi bu hammaga yozilgan shu san nima desang shu manga farqi yo'q ismi familiyasi eng ko'p ey bolalar en ko'p layk kelgana uchta kommentariy yozilan pastida sizdey sahiy insonlar qanday ona dunyoga keltirgan onajon rahmat olloh ishlaringizni rivojini bersin zo'r kommentariya yoziman shu opa a u kim ekan gulchehra berdiyorova mana shu gilam baxtiyorova bexdiyorova emasmi ha uzr. orqasiga yozinglar. ekan, gulchehra gulchehra baxtiyorova opamizi singilmizi mana mana shu gilamn yutib sovrin egasi bo'ldingiz, kelib olib ketish mumkin Aha. mana faqat o'zi keling odam yubormang o'zi kelib olib keting mana mana shu yerda Mana, o'zim ham bitta like bosib qo'ydim mana O'zim ham bitta like bosib qo'ydim ana 15 beshinchisi o'zim Ha, bo'ldi 15 like. opajon kelib olib ketasiz mana endi endi xudo xohlasa mana bundan tashqari ehsonlarimiz bor xudo xohlasa mana bu bitta bir odam yozgan ekan g'ayrat aka degan odam assalomu alaykum xurshid abzor sizlarni youbda kuzatib boraman ishlaringizga olloh o'zi baraka bersin olloh biringizga ming bersin sizlarga aytmoqchi edim bir qo'shni kelin bor eri bor eri rossiyadan o'lib keldi ikki yil bo'ldi ikkita farzandi bilan qolgan endi yaxshi insonlarni yordami bilan uy ko'tarmoqchi ko'tarmoqchi sizlar ham bittagina gilam yordam qilsanglar juda katta savob qilgan bo'lardinlilar g'ayrat aka shu qo'shni ayolmi qo'shninizmi ishqilib kelsin mana man shu gilamni olib ikkia uch подарка mana do'stlar mana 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 shu gilamni kelib olib ketsin o'sha qo'shni ayolingiz orqasiga yozib qo'ying g'ayrat aka deb yozib qo'ygin g'ayrat akani nomidan mm -hmm. deb yozib qo'ygin keyin Keen... yana ehsonimiz k ko'pmi deymanda keyin yana bitta mana ehsonimiz surxondaryolik onaxonimiz um, man surxondaryodanman to'qson ikki yoshli ona uchun olmoqchi edim bunaqasi bo'lmagan ishonish qiyin ollohni nazari tushgan yigit ekansiz alloh rozi bo'lsin mana shu to'qson ikki yoshli <laughs> onaxonga yana bitta ikkiga uch yozib qo'yinglar surxondaryolik <laughs> deb yozib qo'yinglar kelib olib ketishlaringiz mumkin gap yo'q yaxshi mana ancha ko'pchilik podpischiklarimiz gilamli bo'lib qoladi shu shubahona o'shaning uchun bo'lmagan do'stlarim podpis qo'yinglar ho'p mana endi uchinchisi yana bitta ikkiga uch assalomu alaykum ukajonlar elbekjon xurshidjon sog' omonmisizlar oila xalq tashvishlari bilan charchamadingizlarmi men birinchi guruh nogironiman sizlarni barcha videolaringizni kuzatib boraman sizlar hattoki nogironlarni ham ko'nglini ko'tarib qilgan ehsonlaringiz uchun katta rahmat xalqni duosida bo'ling otabek hasanov otabek aka mana olib kelbdi ikki uchaa mana shu gilam sizga ehson sifatida qabul qilasiz kelib olib ketishingiz <laughs> mumkinan hmm, to'rtta ehson do'stlar boriga ya baraka yana bormi bormiyo bo'ldimi bo'ldi mana e, baraka toping yani. keyingi endi xudo xohlasa keyingi mana hmm. hozir videoda kommentariya qoldirganlarga yana shu chiroyli kommentariya qoldirganga yana e. gilam hmm. va'da qilamiz xudo xohlasa keydi narxlar bilan tanishtiramiz qani ma'lumot uch yuz mingdan mana Ol ber 300 mingdan donasi mana kvadrat metr emas uch yuz mingdan chorshanba payshanba juma shanba yakshanba kuni besh kunga qo'yilgan shoshilinglar ikki yarimga uch yarimlarimiz mana to'rt yuz sakson mingdan ko'ringlar do'stlar unaqa taqir gilam emas bu o'rtacha gilam to'rt yuz sakson mingdan mana vaqtda bular olti yuz ming yetti yuz ming edi do'stlar mana ho'p ikki yarimga to'rtlarimiz evet. besh yuz ellik mingdan ikki yarim to'rt besh yuz ellik ming so'm rosa oladigan vaqti kelgan do'stlar mana besh yuz ellik mingdan mana ikki yarimga to'rtlarimiz qancha gilam kerak sizlarga mana shoshilinglar bir dunyo gilam ikki yarimga beshlarimiz mana yetti yuz mingdan gilam bazada do'stlar abu sahiy bo'yicha eng arzon narxlarda do'stlar mana turishi yetti yuz ming ikki yarimga beshlarda tegi serob shoshilinglar yakshanba kungi qolib boraman desak oxirlaganda gilam kamayib qoladi vibr kamayadida shuning uchun vaqtliroq harakat qilinglar ho'p uchga to'rtlarimiz ochinglar qani mana olti yuz ellik mingdan qish ketmasin qish ketsa keyin qolgani ham qish ketadi och turishi olti yuz ellik mingdan bir xillar eshitib yani, turib yana turishimi kvadratimi yozyapti yaxshi eshitinglar olti yuz ellik ming turishi uchga to'rtni hmm, o chiroyli ekan gullar a uchga to'rt yarim mana 700 yetti yuz ming so'mana ok. uchga to'rt yarim oq ok desa oq ok bor ekan qizil desa qizlar, qizillari bor ekan bu 3 uchga beshlarimiz och endi uchga beshlarimiz yetti yuz ellik mingdan mana uchga besh yetti sakkiz yuz mingmidi aam juma shanba yakshanb kunga aksiyachida aksiya bo'lyapti Bu, bu'ya lekin ellik ming qimmat edi ha mana yetti yuz ellik mingdan do'stlar narxlar aksiyamiz o'zi o'ttiz birinchi maygacha просто aksiya chida aksiya haftasida qilyapmiz do'konlarda ikki ming yigirma to'rtinchi yil narxlar ko'tarilgan bo'lsa bizda narxlar elik mingdan tushidi qo'ldan kelgancha tushirishga harakat qilyapmiz mana uchka beshlarimiz yetti yuz ellik Ana. ketdi hop bir biridan chiroyli uchga besh yarimimiz mana uchga besh yarim to'qqiz yuz ming so'm bu qalinroqmi yanada Yo'q, q razmer kattaroq uchga besh yarim bu uchga besh besh yarim besh emas besh yarim keyin bu yoqda endi rosa onaxonlar sevadigan gilam ekanda bu agar молодежный ko'pchilik haytek xohladign m bor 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 mana tagi serob gilam mana to'lib ketgan xohlagancha gilam bor keyin mana qalin gilamlarimiz narxlari udar narxda skidka qo'yib qo'yganmiz udar qiling ha udar mana muhammadjon mn to'rtga to'rt uch millionlik gilam mana qalinligini ko'rsatinglar o'zi uch million sotilgan uch million sotilgan mana qalinligini ko'ringlar mana qalinligini qalin sotilgan o'zini narxi ham kelib tushgan narxidan ham arzon qilib qo'yamiz ikki millionga to'rtga to'rt to'rtga to'rt ikki million o'zini kelgan narxidan ham arzon mana uni ol to'rtga yettimi hozir rosa oladigan ki... vaqti ke'di <laughs> to'rtga olti a elbek aka to'rtga oltimiz mana shokildalik qalin gilam qizil gilam so'rab ko'p so'rashyapti ochinglar mana to'rtga olti gilam og'irmide qalin rosa qalin gilam mana to'rt millionlik gilam qalinligi to'rt million sotilgan obunachilarimiz uchun ikki million sakkiz ming so'm mana juda chiroyli ekan gilamni ko'rnglar iki yuz mana qalinligini ham ko'ringlar katta gilam mana mana shu turishi ikki million sakkiz yuz mana qalin gilam mana keyin yana polister nechiga necchi edi to'rtga sakkiz och to'rtga sakkiz to'rtga sakkiz polister bu вasе materiali zo'r sintetikasi yo'q bunda bir gramm ham to'rtga sakkiz bu ochilishi ham qiyin bo'lyapti buni og'ir oh, o'n sakkiz million gilam o'n sakkiz millionlik gilam o'n sakkiz million edi o'n sakkiz million o'n millionga tushirib qo'ydik man mana sakkiz million skidkasi bor mana skidkada oh. faqat oh, oh. ya, oh. yakshanba oh. <gülüm> kuni kechgacha foydalanib qolinglar <gülüm> <Gülüm> ko'rpa ham kerak emas ekana gilam вообще удаr gilam mana ustida bemalol yotib mana ochinglar oh. mana bemalol naqdni qiziqib ko'rib kelib olishinglar mumkin o'n millionga bugul ham даже zavod ham bermaydi shuni to'rtga o'ni bor to'rtga o'ni xuddi shuni o'n ikki million o'n yigirma million sotilgan o'n ikki millionga tushirib qo'ydik keyin xuddi mana shuni kichkinalari bor bir ikki yarim uch yarimlarimiz bor bular zararga beryapsiz zarar bular turishi zarar bula, turishi zararga zarar do'stlar xalq uchun faqat layk like bosib qo'yinglar xalqni duosini olish al maqsadida yaxshi bir fikr yozinglar muhammadjon aylonova mana mana bular 2,5 millionlik gilam 1,5 yarim milliondan qo'yib qo'ydik mana Shoshiringlar. polisstirmi polistir mana 2,5 3,5 uch yarimlar och samarqanda bular a samarqand hammasi samarqand mana u. Mana. och 1,5 yarim milliondan mana mana shu turishi zarar e gap yo'q zarariga berilyapti bu Alloh ollo ehsonlik sifatida misol mana ha deb yupqa pupqa deb nima q qalinni ham mana odamlar olsin ana ui <laughs> ham ochkisizlar uchn haytek bu haytekroqmi bu bu ham 2.5, yarim uch hozir rosa moda bo'lib ketdi anu. haytek haytek deb. debmana shu hayteklushadi keyin anavuini olinglar anu samarqandni olinglar qalinni nechi pul erbek aka bu 1.5 million ikki ol gushtlar olinglar qalin ikki gushtlar ikki goushtlar mana mana hozir bosib yuoradigan vaqt do'stlar 3 millionlik gilam mana qalinligini shunday ko'rsatib ber kamerada shunday ko'rsatgin 3 santimetr qalinligi mana uch santimetrlik gram ikki milliondan mana turishi og'ir a 3,5 yarim millionda 2 million qilib qo'ydingiz ikki milliondan o'zini kelgan narxidan ham arzon an Ana, hech gap yo'q ana yo'q. obunachilar misol uchun zarariga sotmaydi u sotamiz kamini olloh to'ldiradi bizar ollohga tavakkal ish qilyapmiz shuncha gilam bazada gilam ko'p do'stlar endi qilmasa bo'lmaydi gilam ko'p maqsad maqsad sizlarni doilardi olish u misol uchun sizlarni ko'zinglarni nima qiladi aldash degan narsani o'zi yo'q xohlasanglar ishoninglar xohlasanglar ishonmanglar lyuboй joydan mana kelib misol uchun qo'linglarga bermiz narx navoini qiziqib keyin kelib pulini to'lashinglar ham mumkin shunday do'stlar shoshilinglar mana adres keyin Hmm. abu sahida yangi qurilgan masjidni to'g'risida yo'li buyoqea qarama qarshi tarafida uch etajli magazin bor grand, grand plaza degan shu grand plaza mebel magazini podvolida do'konimizn yonida banner qo'yib qo'yganmiz reklamnый banner yozib qo'yilgan grand plaza strelkaa bilan ko'rsatilgan shundoq do'kondan kirishda palas yozib qo'yibmiz shunday darojka yozib qo'yibmiz дорожка orqali shunday yo'lak bo'yicha kirib kelish oson sizlarga yana adashmaslik uchun qulaylik qilib qo'yganmiz aytmoqchi bo'lgan gapim keyin mana o'yinga kam qoldi shoshilinglar eng nimasi yana 10 milliondan oshsa qilgan xaridinglar, xaridinglar 10 milliondan oshsa bitta gilam qo'shib beramiz Nabodo o'sha qiz uzatadigan odam bo'lsa qiz uzutadigan ikkita gilam qo'shib beramiz xaridi o'n milliondan ohsa to'y qilmoqchi bo'lganlar to'y qilib qiz uzatadigan odamga misol uchun kelib mana qiz uzatyapman rostdan ukam mana o'n milliondan oshiq xarid qildim desangiz bo'ldi shu gapni o'zi yetadi ikitaga ham sizlarga qo'shib beramiz tekin tekinga to'y to'yana bu to'y ana do'stlar uning uchun albatta kanalda yangiliklar shumi elibek aka yangiliklar shu sog' bo'linglar salomat bo'linglar biza sizlarni hurmat qilamiz qadrlaymiz hammaga omad do'stlar sizlarni kutib qolamiz grand plazani podvoliga sog' bo'linglar kommentariya yozganga opamizni o'zlari kelmadimi aka yo'q opamiz o'zi kelolmadi a ha kim g'olib ism familiyasi oshorova dilfuz opa Ha siz kimlari bo'lasiz menukaaan ukalari bo'ladi mana do'stlarqoiaka a yaxshi kunlarga ishlatsin opani o'zi ham manaoa o'zi opa yaxshimisiz ha assalomu alaykum yaxshimi ha o'zizmi narsalarimni bu kishiga tasilab bergandim telegramda a ha ism familiyangiz nima dediysiz isminiz kim edi opajon ha rahmat kattakon sizlar ham ism familiyangizni ayting deyapti ashurova dilfuza ha yaxshi kunlarga ishlating sog' bo'ling rahmat mayli sizlarni ham savdolarimizni bersin rahmat rahmat tomosha qiling yana yancq aka siz ham tomosha qiling siz ham layk bosing siz ham kommentariy yozing ana shunaqa gramlar bor aka rahmat tekiniga mayli sog' bo'ling xo'p